Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilarimiz, chorvador dehqon akalarimiz. Bugun biza 530 hamda 524 ni yangilangan versiyasini обзор ni qilib ko'rsatamiz. Mana, ketdik. Birinchi 530 modelimiz. Hozir ko'radigan bo'lsak, mana bitta бирка lari kelgan, 26 yil 07 oy, ya'ni shu avgustdan, demak, avgustni boshida bizga yetib keldi. Demak, iyulda ishlab chiqarilgan yangi zavod. Bu yangilangan versiyamiz oldingidan versiyadan farqi siklon qismi bilan, siklon qismi qo'shilganligi bilan ajralib turadi. Bunda, misol uchun, don mahsulotlarini yem holatiga keltirib turib, mana bu yoqdan changi chiqib ketib, bu yoqdan donni chiqaradigan holatda kelgan. Undan tashqari, bu 530 modelimizni motoriga ham alohida e'tibor berishimiz kerak. Buni kuchaytirilgan holatda kelgan, ya'ni 4,5 kilovat bo'lgan, 100% mis обмотка. Undan tashqari, ustida oldingidaqa o'zini voltmetri bo'ladi и o'zini mana bunaqa щит lari bo'ladi, ya'ni защита щит lari bo'ladi. Undan tashqari, tishlariga keladigan bo'lsak, tishlari каленовый bo'ladi, alohida charxlangan hammasi. Основной, demak, kesadigan pichoqlarimiz besh qatordan iborat. Undan tashqari, молотковой larimiz bo'ladi, ya'ni donni maydalab berish uchun mo'ljallangan. Bu tomondan, agarda bu tomondan xashak tiqadigan bo'lsak, ya'ni xashak tiqish odatda mana bu tomondan qilinadi. O'sha xashak tiqilganda mana bu yerda kesadigan yana alohida pichoqlarimiz bo'ladi, ular o'zi tortib olib ketadi. Bu tomondan oldingidaqa o'zgarish bo'lmagan, bu yoqda faqat o'sha don mahsulotlarini solib qayta ishlash uchun. Undan tashqari, дробилка mizda besh xil o'zini ichida setkasi chiqadi. Hozir bir xili xashak uchun mo'ljallangan o'zini ichida turibdi. Mana bu yoqda ko'rishinglar mumkin, mana kichkina don uchun. Undan tashqari, yana o'sha xashaklarni har xil размер da o'tkazish uchun o'zini ichida alohida yana to'rtta setkasi, ichidagi bilan beshta setkasi bor. Mana bu oxirgisi, ya'ni xashak, beda, somonlarni o'tkazish uchun mo'ljallangan juda yaxshi дробилка. Keyin motor qismi bilan asosiy kuzovni ремень orqali uzatiladi. Undan keyin yana o'zgarish bo'lgan joyi, bularni chiqish выход larida o'zgarish bo'lgan faqatgina. Hozir oldin mana bu qismida ham chiqish выход i bo'lardi oldingi versiyasida, endi bu qismi yo'qolganda mana bu yerda siklon o'rnatilgan, ya'ni tepadan chiqish bo'ladi и don mahsulotlarini mana bu yoqdan yana qo'shimchasiga pastdan ham chiqarsak bo'ladi. Mana bu qismi ochiladi, ochib turib chiqarsak bo'ladi. Endi keyingisi 524 modelimizni ko'radigan bo'lsak, 524 modelimizdan birinchi setkalarga keladigan bo'lsak, setkalari ham xuddi shunday beshta chiqadi, ichida hozir bittasi turibdi. Kichkina don, yarma, unda xashak mahsulotlarini o'tkazishga mo'ljallangan. Buni motor qismi 4 kilovat, 4 kilovat bo'ladi. O'zini ichida voltmetrlari bo'ladi, undan tashqari o'zini avtomatlari ham bo'ladi. Bunda unda 5 qator bo'ladigan bo'lsa, bunda tishlar anaqasi 3 qator bo'ladi. Основной bunda ham молотковой и qo'shimcha каленовый pichoqlari, yana o'zi tortadigan pichoqlari bo'ladi. Bu ham demak, 26 yil, ya'ni 07 iyul oyida ishlab chiqarilgan. Buni alohida краска larga e'tibor berishimiz kerak. Xitoy zavod, Bao firmasiga tegishli. Краска lar juda tiniq, juda chiroyli qilingan holatda, ikkalalari ham mana bunaqa siklonlar bilan jihozlangan holatda kelgan. Videoni kuzatishda davom eting. Videoni oxirgi qismida, videoni oxirida biza bu дробилка mizni, 530 modelimizni ishlatib, don mahsuloti, makkani dumbullarini hamda makkajo'xori poyalarini chiqarib, ya'ni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. 530 modelimizni narxiga keladigan bo'lsak, buni narxi 3 800 000 so'm bo'ldi. Bu 500 524 modelimiz narxiga keladigan bo'lsak, 3 200 000 so'm. Undan tashqari, bizda O'zbekiston ixtiyoriy nuqtasida доставка xizmati mavjud hamda доставка miz tekin. Endi hozir 530 modelimizda makkajo'xorini dumbullari va poyasini o'tkazib ko'rsatamiz. Mana, ketdik. Birinchi marta makkajo'xorini dumbullarini solib olamiz. Ha, solib oldim. Endi yoqaman дробилка ni. Ha, tepasida o'zini крышка si bo'lishadi, o'rtalarda sekin tushaman. Ha, hozir endi makkajo'xorini dumbullarini o'tkazib bo'ldik. Endi natijasini ko'ramiz. Mana natijalar, makkajo'xori dumlardan qolgan narsa juda zo'r, juda dahshat chiqardi, xuddi shakar razmerida qilib chiqardi. Endi video davomida bu yoqda endi setkasini almashtirib turib, hozir makkajo'xori poyasini o'tkazib ko'ramiz. Hozir bizni mana bu дробилка mizni ichida kichkina setkasi qo'yganmiz, ya'ni don mahsulotlari, shunga o'xshash narsalarni chiqarish uchun. Biz hozir endi mana bu qismi, demak, don kiradigan qismini yopaman, yopdimda, endi mana bu qismini ochaman, ya'ni makkajo'xorini poyalarini, beda, somonlarni mana shu tomondan tiqiladi. Xohlasak, bu tomondan chiqarsak bo'ladi, xohlasak, mana pastki qismlarni ham chiqarsak bo'ladi. Shu o'zimizga kerak joylarini ochib olaman, ochib olamiz. Mana bu siklon qismi nima kerak deydigan mijozlarimiz uchun, siklon qismi bizada mana bu changni kamaytirib, o'sha changni, nima deydi, agarda tepa qismidan chang chiqarib yuboradi, makkajo'xorni hosil bo'lgan yemni pastdan chiqarib berish uchun mo'ljallangan. Misol, bunga hozir kichkina qopni, misol uchun, bog'lab turib, to'g'ridan to'g'ri qoplarga shunday qoplab olsak bo'ladi. Mana anaqasini chiqarib oldim. Keyin hozir man setkasini almashtirmayman. Shu setkasida, donni setkasini ham chiqaraveraman. Donni setkasida chiqaraveraman. Sababi o'zi почти tepaga berib yuborgan hisobiga makkani setkasida bo'lib ketadi. O'zi makka uchun alohida setka bo'ladi, mana bunaqa tekis setka bo'ladi. Bu makkajo'xori, shunga o'xshash somon, bedalarni shunda chiqariladi, ho'l xashakni. Endi hozir buni ichida kichkina setka turibdi, kichkina setka ham xuddi shu vazifani o'zi bajarib beradi. Hozir endi makka poyamizni bitta bitta o'tkazib ko'rsataman. Undan oldin biza videoni olishdan oldin mana bitta ho'l makka poyani ham o'tkazib ko'ruvdik. Hozir o'tkazadiganimiz sal qurigan bo'ladi. Qurigan makka poyalarni o'tkazamiz. Endi ketdik. Bismillah. Makka qanligi? Makka poyani o'zida dumlar ham birga chiqarib beradi, mana dumlar bilan birga. Mana makka poyasi bo'ladi. Endi natijasini ko'ramiz, natijalari. Mana. O'zi hech qanaqa setkasiz, o'zi faqat o'sha, nima deydi, pichoq qismini o'zidan chiqarib bergan holatda mana shunaqa bo'ldi mana. Ha, makkajo'xorining dumbilari bilan birga. Juda zo'r. Zo'r. Bu gap bo'lishi mumkin emas. O'zi hozir ko'rib ko'rdik, demak, дробилка mizni ishlatib, ko'rdinglar, makkajo'xori dumbillari bilan birga solganimizda ham makkajo'xorimizni kepak shaklda qilib berdi, makka poyalarimizni слез yaguar razmerida qilib berdi. Mana shunaqa sifatli chorva texnikalari kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda raqam qoldiraman, aloqaga chiqinglar. Bizada доставка xizmatlari bor, O'zbekiston bo'ylab mutlaqo tekin. Undan tashqari, bu videoni chorvador dehqon akalarimizga tashlab qo'yamiz. Agar video manfaatli, foydali bo'lgan bo'lsa, bitta like tugmasini bosib, kommentariyalarda, izohlarda yozib qoldiringlar hamda kanalimizga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz, kanalga a'zo bo'lib qo'ying.